Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun 28-may DATO o'quv markazida grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha yangi guruhimizga birinchi dars jarayonlari boshlandi. Hozir o'quvchilarimizdan birinchi dars taassurotlari haqida so'rab olamiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Ismingiz? Shahzod. Shahzod. Shahzodbek, yana bugun grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha birinchi dars bo'ldi. O'zingiz taassurotlaringizni aytib bering. Yaxshi, yaxshi bo'ldi. Aha. Hozir oddiy to'lovni o'rgandik, boshlansin. Aha. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Ziyoda. Ziyoda. Bugun yana grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha birinchi dars bo'ldi. O'zingiz taassurotlaringizni aytib o'tsangiz. Taassurotim zo'r. Qiziqishimiz avvaldan bor edi. Bu darsdan keyin yanada ortdi. Nima o'rgandingiz birinchi darsda? Birinchi darsda fon qirqishni o'rgandik. Keyin fon orqa fonni o'zgartirish, rasmni asosiy obyektni qirqib olib, orqasini fonni o'zgartirishni o'rgandik. O'qituvchimiz sizga berib turgan ma'lumotlari, dars o'tishlari ma'qulmi? Ma'qul. O'ylaganimdan ko'ra ko'proq ma'lumot olib turibman. Yaxshi, rahmat, o'qishlaringizga omad. Assalomu alaykum. Ismingiz? Inobat. Taassurotlarim zo'r. Bugungi darsim zo'r bo'ldi. Ko'p bilmagan narsalarni o'rganib oldim. Asosan bugungi darsimiz Photoshop bo'ldi. Shuni o'rganib oldim. Photoshopdan nimalarni o'rgandingiz bugun? Asosan shu fon qirqish, fon joylash asosiy narsalar shuni. O'qituvchimiz sizga berib turgan ma'lumotlari, keyin dars o'tish uslublari sizga ma'qulmi? Avodim ma'qul. Bilmayapti. Mana qadrli do'stlar, biz hozir o'quvchilarimizni birinchi dars haqidagi taassurotlarini eshitdik. O'ylaymizki, 3 oydan keyin biz oddiy o'quvchilar bilan emas, professional grafik dizaynerlar bilan suhbatlashamiz. Bizni kuzatishda davom eting.